Keyingi misolga o'tamiz. Parametrli tengsizliklar A grup 1-1. A'ning qanday qiymatlarida ushbu tengsizlik x ning barcha qiymatlarida o'rinli bo'ladi deb savol berilyapti. Savolni demak tushunishga harakat qilamiz. Barcha xohlagan sonda ham mana bu tomon 0 dan kichik bo'lishi kerak ekan. Ya'ni minus cheksizlikdan plus cheksizlikgacha barcha sonlarda istalgan sonni qo'yib mana bu x o'rniga hisoblasak 0 dan kichik bo'lishi kerak ekan. Shunaqa bo'lishi uchun a qanaqa bo'lishi kerak deb savol berilyapti. Demak, biz avvalda aytilgan qoidani eslab olamiz. Kvadrat uchxat doim musbat va doim manfiy bo'lishi uchun qoida bor edi. Qisqacha yana ko'rib ketamiz. Diskriminant 0 dan kichik bo'lib, bosh koeffitsient 0 dan katta bo'lsa, ifoda doim musbat bo'lar edi. Diskriminant 0 dan kichik bo'lib, bosh koeffitsient 0 dan kichik bo'lsa, bir vaqtda mana shu shartni bajarsak, doim manfiy bo'lar edi. Aynan misolimiz mana shu holatga tushadi. Ya'ni mana bu ifodani doim 0 dan kichik qilishimiz kerak. Demak, diskriminantini hisoblaymiz va uni 0 dan kichik qilamiz. Diskriminanti 64 minus 4 kara a kara a. A o'rnida a, s o'rnida ham a kelgan. Shuni 0 dan kichkina qilamiz. Demak, va yana bitta shart, bosh koeffitsient bizda a harfi bilan kelgan ekan, o'sha a 0 dan kichik bo'lishi kerak. Mana shu shartlarni bajaradigan a ni hisoblaymiz. Demak, 4 ga bo'lib yuboramiz. 16 minus a kvadrat kichkina 0 dan. Ikkinchi sharti a 0 dan kichik bo'lishi kerak. Buni ko'paytiruvchilarga ajratsak 4 minus a 4 plus a 0 dan kichik bo'ladi. A 0 dan kichkina. Demak, misolni qolgan mana bu birinchi qismini oraqlar usuli yordamida ishlab olamiz. 4 da va minus 4 da 0 bo'ladi. Demak, 3 ta oraqni ajratamiz. 4 dan katta sonlarda manfiy bo'ladi. Qisqacha mana shunday bo'ladi. Demak, bizga mana bu tengsizlikni 0 dan kichik oralig'i qiziq. Bizga mana bu oraliq, demak, mana buning yechimi bo'ladi. İkincisinin yechimi a 0 dan kichkina deyapti. Demak, 0 dan kichkina oralig'ini olsak, ikkalasi uchun umumiy javob, demak, oq va sariqning kesishgan joyi bo'ladi va u minus cheksizlikdan minus 4 gacha bo'ladi. Minus 4 kirmaydi. Mana shu oraliqda bular kesishyapti. Demak, mana bu oraliqda sariq va oq, ya'ni bu va buning yechimi umumiy qismi mana bu yerda bo'ladi. Demak, misolimizni javobi minus cheksizlikdan minus 4 gacha D javob bo'ladi.